Do'stlar, Moskvadan Toshkentga faqat o'zbek nomer, O'zbekiston nomeridagi avtobuslar, mana 3 ta avtobus turibdi. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva рейсовый avtobuslar. Telefon qilib kela olasizlar. Ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi. Tanlovda adashib qolmanglar, do'stlar. Ikkita mana UzAvtotrans avtobusimiz, do'stlar. Moskvadan Toshkentga bugun 3 ta avtobusimiz chiqib ketyapti. Telefon qilib kela olasizlar. Ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi. Tanlovda adashmanglar. Moskvadan Toshkentga reyslarimiz, avtobuslar to'lib, yo'lga chiqishga tayyor. O'zbek nomerdagi без документ insonlar ham kela olasizlar bemalol telefon qilib. Ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi. Xullas, tanlovda adashmanglar. Bitta laykni bosib, подписка ni bosib yuborasizlar. Kimi dokumentida muammosi bo'ladigan bo'lsa ham olib ketamiz. Yo'l kiradan tashqari 3-4 ming расход i bo'ladi. Telefon qilib kela olasizlar, do'stlar. Reyestrga tushgan, registratsiyasi o'tib ketgan, просрочка bo'lib yoki bo'lmasa patent kuyganlar bo'lsa, telefon qilasizlar. Без депорт, без запрет olib chiqib ketamiz, do'stlar. Tanlovda adashmanglar. O'zbekiston, российский nomerdagi avtobuslar, mana. Nomerni qo'yamiz. WhatsApp, Telegram, Max hammasi ishlaydi. Telefon qilib kela olasizlar, do'stlar. Mana aka ukalar joylashyapti, mana, xudo xohlasa. Telefon qilib kelinglar, do'stlar. Avtovokzaldan avtovokzalga прямой reyslarimiz, do'stlar. Ichlari komfort, hamma sharoiti bor. Mana avtobus ichi holati. Ayol kishi, opalar ham bor. Telefon qilib kela olasizlar, kerakli nomerlarni yozib qo'yamiz.